Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari, Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi hop Yusuf Moto do'konimizda ajoyib sifatli texnikalarni, sizga effekti удар ini beradigan texnikalarimizdan mana 1105 Zubr Agro Globe спец жатка larimizda солярка li benzinli variant va 1110, 1115 Bartoyli mana universal motobloklarimiz Excalibur, Agro, Everest, Kentavr, Zubr и kvadrotsikllarimiz bor. Xo'p, bundan tashqari katta traktorlar uchun mo'ljallangan ikki korpus aylanma плуг larimiz borgan joydan qaytib kelaveradi. Nasosli, mana ko'rasizlar. Xo'p, narxi 11 million 700 ming so'mdan. Mana materiallari juda baquvvat, мощный sifatidan. Xo'p, kelaverasizlar, Yusuf Moto do'konida sifatli va arzon texnikalarni xarid qilasiz. Manzilimiz Yakkabog' Sharsabz trassa yo'lida. Orientirimiz ixtisoslashtirilgan Prezident maktabi ro'parasida. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasiz 41 45 ga.